Bugün kunda yashil olamni saqlash va asrab avaylash maqsadida yurtboshimiz tashabbusi bilan boshlangan yashil makon umummilliy loyihasi har bir yurtdoshimizni ko'chat ekib bog' yaratishga chorlagani bor gap. Bu borada viloyatimizdagi barcha tashkilot, muassasa va korxonalar mutasaddilari tomonidan hududlarda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, ko'chat ekish ishlari uyushqoqlik bilan olib borilyapti. Ushbu dolzarb 40 kunlikda Qarshi Davlat Universitetining pedagogika instituti o'qituvchilari ham faol ishtirok etmoqda. Oliygoh ma'muriy binolari oldidagi hududlarga 100 tupga yaqin turli navdagi olma daraxti nihollari ekildi. Bunday sa'y-harakatlardan ko'zlangan asosiy maqsad xalqimizga xos ezgu fazilatlarni qadrlash, ezgulikni yoshlar qalbiga singdirish, o'z hududlarini ko'rkam ko'rinishga keltirishdan iborat. Yaqında mana katta qum boron bo'lishi bu ekologiyani tabiatni ancha buzilganligining natijasi. Shuning uchun biz tabiatga, ona tabiatga xuddi uni farzandi sifatida munosabatda bo'lib, uni tozaligini, sofligini asrashimiz kerak. Daraxtlarni ko'paytirishimiz kerak. Mana shu nuzatda pedagogikani hovlisida 1,5 mingdan ortiqroq majvinnik, turli mevalar daraxti, olma daraxtlari, gilos daraxti, bih daraxti, yong'oqlar ekilgan. Bugun qo'shimcha bunga mana olmalar ekdik. Juda ko'p gullar ekilgan. Biz kelajakda tabiatni yaxshi ko'radigan, ekologiya yaxshi munosabatda bo'ladigan pedagoglar yetib chiqadigan umiddamiz. Bu xayrli tashabbus ekologik vaziyatni yumshatish, kelgusida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tabiiy ofatlarning oldini olishning yagona yo'li desak adashmaymiz. Yurtimizda daraxtlarni ko'paytirish, saqlash borasida olib borilayotgan bu kabi ishlar tabiat musaffoligini ta'minlashga xizmat qiladi. Bugungi kunda Oliygoh hududida 1,5 mingdan ortiq mevali va manzarali daraxtlar bo'y ko'rsatib turibdi. Ular sonini yanada oshirish tashabbusi bilan turli mevali, manzarali ko'chatlar o'tkazish ishlari davom ettirilmoqda.